Salom hamaga. Demak, bugungi darsimizda men sizlarga fashion portretni o'zimni qoidalarim bo'yicha qurishni o'rgataman. Keling, ko'p gapirmasdan darsimizni boshlaymiz. Xo'p, demak, darsimizni boshladik. O'zi aslida fashion portretni bitta darsga sig'dirib bo'lmaydi, chunki baribir portret fashion illustrationda xarakter ochib beradigan asosiy detallardan bittasi hisoblangani bois fashion portretni bo'laklarga, ya'ni bo'limlarga bo'lib o'rganish ko'proq maqulroq hisoblanadi. Ya'ni o'sha ko'zlarni alohida, qoshlarini, lablarini, qismlarini alohida bo'lib o'rganish kerak. Lekin hozirgi masterclassimda men sizlarga maksimal udobni bo'lishi uchun osonroq yo'lini o'ylab topdim. Ya'ni o'sha men sizlarga faqatgina hozir standart bo'yicha, ya'ni shablon yasashni o'rgataman. Standart 100 fashion portret chizishni o'rgataman. Keyinchalik o'zingizlar sizlar xohlagancha o'sha xarakter jihatidan o'xshatmoqchi bo'lgan odamingizga sekin-sekin o'xshatib, modelingizga ham misol uchun o'xshatib chizishingiz mumkin bo'ladi. Demak, darsimizni boshlaymiz. Hozir men bu rasmni olib qo'yaman. Sketchbook. Kichkinaroq sketchbookga chizaman. Xo'p. Endi men sizlarga birinchi bo'lib azgina ishlatadigan o'quv qurollarimizni tanishtirib o'tadigan bo'lsam, men hozir oddiy sketchbookga chizib olaman. Oddiy qora bloshkali bu sketchbook ko'p menga yonimda yuradi, menga yordam beradi. Qog'oz ham, shunday ham, akvarelga ham, ham oddiy qalam tasvirga ham qulay hisoblanadi. Qalamlarda men asosan oddiy qora qalam Sanet firmasinikini ishlataman. Iloji boricha sketchga eng qattiq bo'lgan, eng och rangda chiziladigan qalamlarni ishlatishga harakat qilaman, chunki keyinchalik bo'yashga o'tganingizda sizlarga ishlarni qoraytirib yubormasligi kerak. Chizg'ichimizga kerak bo'ladi. Keyin oxirroqda men o'zimni avtokarandashlarimni, ya'ni avtoqalamlarimni ishlataman. Zapaslari bilan bittasi 05, bittasi 07. Xo'p. Demak, ishimizni boshlaymiz. Fashion portretni qurish uchun bizga hozir avval o'rta chizuv kerak bo'ladi. Va birinchi, ikkinchi, ya'ni o'sha figuradagi birinchi, ikkinchi chizuvlarni chizib olamiz. Bu figuramizdagi birinchi, bu ikkinchi chizuv, ya'ni bu bizda birinchi bo'ladi. Ana endi biz hozir birinchi va ikkinchi chizuvni o'rtasini topishimiz kerak, ya'ni bu bizda ko'z joyi hisoblanadi. Iloji boricha liniyakada o'lchamasdan ko'zingizlar bilan mo'ljallab bo'lishga harakat qilinglar. Shunda sizlar tez va liniyasiz ishlashni o'rganasizlar. Demak, sizlar yozib ketamiz. Bu yerda bizda ko'z. Ko'z chizig'ini topib oldik. Undan keyin hozir bizda birinchi bo'lak teng 2 ga bo'lindi. Bitta va ikkita bo'lak bo'ldi. Endi pastdagi bo'lakni yana 2 ga bo'lamiz. Bu bizda lab. Ya'ni lab 1 deb yozib qo'yamiz. Lab 3 ta chiziq asosida topamiz. Eslatib o'taman, bu bizda hozir aynan mana qoidalarim bo'yicha qurilyapti. Fashion portretimiz hech qanaqa anatomiya qoidalari emas. Shunchaki o'zim uchun ishlangan metodika bo'yicha sizlarga o'rgatyapman. Demak, biz birinchi qilgan ishimiz bu bilan buni teng yarmini topdik, keyin bu bilan buni teng yarmini topdik. Ana endi bu bilan buni teng yarmini topamiz. Bu bizda burunni tepa shari hisoblanadi. Ya'ni hozir ko'rasizlar, bu bilan buni yana yarmini topamiz. Va shu ma'bi qismga dumaloqni chizamiz. Bu bizda dumaloq burunni dumaloq shari hisoblanadi. Buni ham yozib qo'ysak bo'ladi. Ana endi biz hozir bosh shaklini asosan birinchi o'rinda yasab olishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun hozir mana shu burunni sharikchasini tegi bilan tepa chizuvigacha bitta dumaloq yasab olishimiz kerak. E'tibor qilinglar, dumaloqingizni
çayım şişib ketişi kerekmez, hem çözülüb hem ketmesin. Ve sirkulda çizmesin ki hareket kiliyle, şunda hem kol ile hem kuz ile tez çizişi körgenen. Ana endi biz tepaga katta shara chizib oldik, pastga kichkina shara chizishimiz kerak. Buning uchun xuddi mana bu yerga tekkizib, pastgacha yana bitta kichkina shara yasab olamiz. Mana deyarli hozir bizga boshi kattaligi ko'rinib turibdi, lekin bularni ulashdan oldin, ikkita shara ulashdan oldin sizlar bilan hozir labbi qolgan qismlarini topib olamiz. Buning uchun labbi tepa chizig'i bilan bu tepa chizig'i bo'ladi. Mab bilan bunu teng yarmini bo'lamiz. Bu bizda labbi pastki qismi hisoblanadi. Endi bu bilan bunu yarmini bo'lsak, teng ikkiga, demak bu bizda labbi o'rtasi hisoblanadi. Nimaga labbi o'rtasini birinchi topib oldik? Chunki endi mana bu katta dumaloqni labbi o'sha o'rta chizig'igacha qiyshaytirib, azgina og'dirib tushiramiz. Va bu joydan boshlab, ya'ni o'sha labbi o'rtasidan boshlab bu yoqqa qayirib dahan qismi bilan ulaymiz chizuvlarni. Mana shunda bizda fashion portretni bosh shakli chiqadi. Mana endi shu yerda o'zida tushuntirib ketishim kerak, ko'pchilikni esdan chiqib qoladi, ya'ni o'sha quloqlarni chizish. Quloq qatta bo'ladi. Quloq bu bizda to'g'riga qarab turgan portretda ko'z chizig'i bilan, mana shu chiziq bilan labbi tepa chizig'i orasida bo'ladi, ya'ni mana bu yerda bo'ladi. Shu oralig'iga biz hozir quloq chizishimiz kerak. Bu bizda quloqning haqiqiy kattaligi ko'rinib turibdi. Agar bilasizlar, bosh sal teparoqga qarasa yoki pastroqga qarasa, quloqning razmeri perspektiva hisobiga, o'sha ya'ni og'ish hisobiga bizning ko'zimizga sal kichkinaroq bo'lib ko'rinadi. Lekin bizda hozir to'g'ridan ko'rinayotgani uchun quloqlar shunaqa ko'rinishda haqiqiy kattaligida bizga ko'rinadi. Demak, ana endi keyingi qiladigan ishimiz hozir bizda birinchi o'rinda ko'zni topib olish, ya'ni ko'zlarni chizib olish bo'ladi, chunki ko'zdan keyin biz boshqa detallarni, nisbatlarini, ya'ni kengliklarini, kattaliklarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ko'zni chizish uchun hozir biz mana shu botdan botgacha bo'lgan chizuvni 8 ga bo'lib olishimiz kerak. Ya'ni nima qilamiz hozir? Bu bilan buni o'rtasi bu bo'ladigan bo'lsa, o'rta chizuv o'zi turibdi. Endi bu o'rta chizuv bilan bu tochkani yarmini topib olishimiz kerak. Mana bitta. Demak, bularni ham orasini tochkalar bilan belgilab olsak, o'zidan o'zi 8 ga bo'linadi. Mana. Bizda demak, ko'zni kengligi kelib chiqdi. Mana bu tochkalarni ulab qo'ysak, bizda ko'zni kengligi bo'ladi. O'zi bilsanglar, anatomiyada ham ikkita ko'zni orasiga yana bitta ko'z sig'ish kerak bo'ladi. Demak, bizda osonlik bilan hozir bu narsani keltirib chiqazib oldik. Ko'zlarni chizib olamiz. Mana ko'zlarni kengligini chizib oldik, ya'ni ko'zlarni o'zini qo'yib oldik. Demak, bundan keyingi, ya'ni hozir birinchi o'rinda labbi topib olishimiz kerak. Labbi kengligini topish uchun e'tibor qilinglar, mab tochka bilan bu tochkani teng yarmidan biz perpendikular chiziq tushiramiz pastga. Labbi o'rta chizig'igacha. Mana bu tarafda ham xuddi shunaqa, bu bilan buni yarmidan yordamchi chiziq, ya'ni perpendikular chiziq tushiramiz. Bu bizda labbi haqiqiy kengligi hisoblanadi. Butga endi biz lablarni chizib olishimiz kerak. Labbi chizish uchun men yordamchi chiziq sifatida, yordamchi chiziqlar sifatida tepaga 2 ta aval, pastga 1 ta aval chizib olaman va bularni chiroyli qilib ulab qo'yaman.
Fashion portretda bari bilan lablar, ko'zlar, azgina border biroq chiziladi, ya'ni o'sha o'zini haqiqiy razmeridan kattaroq qilib chiziladi. Shuni hisobiga ham fashion portret qizuvroq ham chiroyliroq chiqadi. Shuning uchun mani portretim labi katta bo'lib ketdi deb qo'rqmasdan chizsanglar bo'ladi. Shtrixlab qo'yaman azgina. Ana lablarni chizib oldik. Endi esa hozir biz burunni chizib olishimiz kerak. Sekin-sekin tepaga chiqib ketamiz endi. Burunni kengligini topish uchun biz mana bu tochkaning ko'z burchagidan eng chetidan hozir biz perpendikulyar pastga burun chizig'igacha tushirishimiz kerak. Bu yo'l bilan biz hozir burunni kengligini topib olamiz. Burunni kengligi demak bizda mana bitta bo'ldi. Shotga endi ikkita kichkina quruq bersak bo'ladi, dumaloq chizamiz. Va mana bu o'rtadagi katta dumaloqdan yana salgina pastga tushib, mana bu ikkita dumaloqni amdo qilib ulaymiz. Ya'ni o'sha burunni teshuvchalarini chizib olamiz. Bularni chetini mana bundoq qilib ulab qo'ysak, biz hozir burunni chizib olgan bo'lamiz. Shtrixlab qo'yaman, buni ham abyom berish uchun. Har bir professional dizayner albatta fashion sketchingdan xabardor bo'ladi. Men moda va dizayn olamida bir necha yillardan beri ishlab kelaman. Siz men bilan faqatgina boshqalarning ishlaridan hayratlanmasdan, o'zingizning ham shedevr asarlaringizni yaratishni boshlaysiz. Men o'z bilim va ko'nikmalarimni siz bilan bo'lishmoqchiman. Buning uchun albatta sizning ham harakatingiz kerak. Kursda men sizga inson qomatini qurishdan boshlab, ranglarni his qilish, ularni ishlaringizda to'g'ri qo'llash, mato fakturasi va teksturasini to'g'ri ko'rsatish, sizda bor barcha g'oyalarni qog'ozga o'tkazishni o'rgataman. Natijada siz bu kurs davomida o'zingizning portfoliongizga ega bo'lasiz. Umid qilamanki, kurs sizni ijod qilishga va o'zligingizni ifodalashga ilhomlantiradi. Men Davron Murad va bu men onlayn kursim. Burunni chizib oldi. Ko'pchilik burunni ma'bitini ham mundoq qilib, to'q qilib bosib chizib qo'yishadi. Bu narsa aslida xatoroq, chunki biz bu burunni konturini, ya'ni soyalarni shtrixda yoki rangda chiqarishimiz kerak. Kontur qilib chizib qo'ysak, qanaqadir yosh bolalarning ishlariga o'xshab qolishi mumkin. O'xshab qolishi aniq. Shuning uchun shtrixlar va rangda chiqarishga harakat qilinglar bo'yayotganda. Bu chizuvlarni bosmasdan chiqarish kerak. Burunni ham chizib oldik, endi qoshni chizishga o'tamiz. Qosh bilsanglar, agar asosiy portretga xarakter beradigan detal hisoblanadi, shuning uchun qoshni aniq joyi yo'q. O'zingizlar xohlagandek chizishingiz mumkin, lekin men hozir sizlarga o'zimni qanaqa qilib chizishimni ko'rsatib beraman. Buning uchun ko'zni mana bu burchagidan tepaga perpendikulyar chiqazamiz. Tekis chizuv, mana bu tochka bilan bu tochkani teng yarmidan ham tekis chizuv chiqazamiz. Bu bizada mana bu qoshni boshlanish joyi, bu qoshni qayilish joyi. Qoshlarni chizish uchun men nima qilaman? Mana bitga bitta oval beraman va qoshlarni boshlanish joyidan tepaga qarab mana bunda chizaman. I qayilish joyiga kelganda qayiraman. Va qalinligini formasini ham chizib olsanglar bo'ldi. Xolasanglar ko'zga mana bundoq tepa qovoqlarini ham chizib qo'ysak bo'ladi. Qosh boshlanish joyi bo'tdi bo'lsa ham, lekin bitta ikkita tola buyoqroqqa o'tishi mumkin. Keyin qoshni mana bundoq qilib tarab shaklini berib qo'yamiz. Bu tarafini ham xuddi shunaqa qilib chizib olishimiz kerak. Yana bitta qoidani tushuntirib o'tmoqchiman. Portretda eng to'q joy, ya'ni soyadagi joy mana bitta bo'ladi. Ko'z bilan qosh mana bu burchakda orasida bo'ladi, chunki anatomiya bo'yicha bizda yuz qismimizda eng chuqur joy shu hisoblanadi. Shuning uchun bu tikka ko'proq
soya tushirish to'g'ri hisoblanadi, ma'qulroq. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, sizlar shtrixlar bilan azgina boshimizni shaklini, ya'ni abyomini bilintirib ketibmiz. Shunda portretingizlar ham birinchidan o'zingizga yoqadi, ham ko'zingizga chiroyli ko'rinadi. Ya'ni o'sha abyomni sizlar berib ketsangiz. Endi boshga azgina o'sha shakllarini berib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni o'sha school bo'ladimi yoki qanaqadir o'zingizga yoqadigan stilda azgina shaklini o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Ana endi bo'yin qismini chizib qo'yishimiz to'g'riroq bo'ladi. Mana bu kichkina dumaloqni diametri bo'yicha o'zasida shu kenglikda bo'yin qismi tushishi kerak. Va keyin shu bo'yin bilan bosh qismini tagiga mana bu tikka shtrix beramiz, soya beramiz. Ana endi hozir ortiqcha chizuvlarni tozalab olsak, yana ham ko'zimizga hozir portretimizni chizayotgan portretimizni chiroyli ko'rinadi. Shuning uchun ortiqcha chizuvlarni o'chirib to'g'irlab olaman. Ana endi sizlarga bo'lsa, men sizlarga boshida aytdim, avtokarandashlardan foydalanaman. Bulardan asosan nima uchun foydalanaman? Birinchi o'rinda eng o'sha, misol uchun, to'qroq bo'yaladigan joylar bo'ladi-ku, misol uchun, ko'zlarni, kiprik joylari yoki boshqa to'q udarlar bilan ishlash kerak bo'lgan joylarni aynan shu avtokarandashda chizaman, foydalanib shundan. Nimaki bunda boshida chizib bo'lmaydi, chunki avtokarandashchi chizganingizdan keyin, misol uchun, xato qilib qo'ysangiz, o'chirgandan keyin o'zini izini qoldiradi avtokarandash, o'chmaydi izi. Shuning uchun ili to'qroq bo'lishi mumkin, masalan, zapasingiz ichiga qo'ygan zapasingiz shunda o'chirganingizda ozgina baribir ham izi qolib, sizlarga ishingizga sifatiga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun birinchi o'rinda boshida faqat o'sha oddiy qora qalamdan foydalanganinglar ma'qulroq hisoblanadi. Ko'zlarga alohida udarlar bilan, ya'ni o'sha aksent berib, ya'ni to'qroq qilib chizish kerak, chunki baribir ham fashion portretda birinchi o'rinda ko'zga ko'rinadigan bu aynan o'sha ko'zlar hisoblangani uchun ularni ko'proq to'qroq qilib chizamiz.
Ani endi hozir yana bitta narsa, ya'ni sochlarni chizish, oddiyroq sochga yig'ilgan soch chizishni ko'rsatmoqchiman. Baribir ham portretimizni shunda qoldira olmaymiz. Azgina bunga baribir ham e'tibor berib, chiroyliroq qilib tugatish kerak. Shuning uchun sochlarni chizish, oddiyroq sochlarni chizish qoidasini ko'rsatib beraman. Qaranglar. Hozir bizda mana bu ko'z chizig'i va tepa chizig'ini o'rtasini topishimiz kerak. Bu yerda bizda peshona bo'ladi. Endi bu nuqta bilan bu nuqtaning teng yarmini topsak, bu bizda demak o'sha sochlarni boshlanish joyi, ya'ni mana bunday qilib boshlaymiz. Bu yoqqa keyin sekin tushursak bo'ladi. Sochlar bu yerdan boshlangandan keyin tepaga o'zingiz azgina abyom berib chizib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha mana bu chizuvdan boshi o'zining chizig'idan azgina chiqarib, yana abyom beramiz. Mana demak o'rtoqlar, sizlar bilan hozir eng o'sha standart bo'yicha oddiyroq portretni, fashion portretni chizish qoidalarini ko'rib chiqdik. Bu yana bir marta eslatib o'taman, hech qanaqa anatomiya bo'yicha topilmadi. O'zining kitobiy qoidalari bo'yicha emas. Bu faqatgina o'zimni o'zim uchun ishlab chiqqan metodikam, ya'ni o'sha qoidalarim bo'yicha chizishni o'rgatdim. Ya'ni o'sha o'zimning stilimda. Doim mana shu yo'l menga maksimal udobno bo'lgan. Hech qanaqa hozir ko'rgan bo'lsangiz, ortiqcha sizlarni qiynaydigan, qidirib topadigan, hisob-kitob qiladigan sonlar bo'lmadi. Prosta hamma joyi o'rtasini topib, ikkiga bo'lib chizishni ko'rsatib berdim. Xo'p, keyingi darslarimizda, misol uchun yana fashion portretni bo'yash qoidalarini ko'rib chiqishimiz mumkin yoki o'sha aytganimdek fashion portretni baribir ham detal shu ko'zlarini, burunlarini alohida chizishni o'rgatishim mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, darsimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, fikringizni o'zingizlarni kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Yana boshqa masterclasslar shunga o'xshagan, misol uchun fashion portretlarni portretlardan tashqari figurani qurish qoidalari, ularni bo'yash qoidalarini sizlarni, demak, onlayn kurslarimizda, master klasslarimizda kuzatib borishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Aytib o'tganimdek, o'zingizlarning fikringizni qoldirishiga biz uchun katta ahamiyatga ega. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.